teacher ko'ryapsizmi? Teacher demayapmiz. Ea yonma-yon kelsa uni i deb o'qiymiz. Ea yonma-yon kelsa nima deb o'qiyotganmiz? I. Misol uchun o'qing. Teacher emas, teacher. Read, near, lean. Bu ikkitasi qanaqa o'qiladi? Kommentariyaga yozing. Endi bu yerda yana manba so'zi ham qanaqa o'qilishini yozib keting. Girl, dirty, birt, daukhter. Qani endi bular qanaqa o'qiladi? Manba i-ni o deb o'qiymiz. Girl, qaytaring. Girl. R-ni r deymiz, qaytaring. R. R emas, r. R. Girl, qaytaring. Girl. Dirty emas, dirty. Birt emas, bird. Bird. Endi manba so'z qanaqa o'qilishini kommentariyaga yozing. To'g'ri o'qilishmi yo'qmi? Shu so'zlarni ko'pchilik ma'nosida adashib ketadi. Misol uchun live qaytaring. Bu ham live. Live tarjimasi yasha degani, men Toshkentda yashayman. I live in Tashkent. Siz qayerda yashaysiz? Kommentariyaga yozing. Inglizcha deb yozing. I live in deb turib shahringizni yozasiz. Keyingisi bo'lsa leave qaytaring, bu ham leave deb o'qiladi. Faqat ket, qoldir, tashlab ket degani. Misol uchun men telefonimni xonada tashlab ketdim. Yoki men sumkamni xonada tashlab ketaman. O'shanda leave ishlatamiz. Leave qachon ishlatamiz? Leave agar bitta joydan ketayotgan bo'lsa, leave ishlatamiz. I'm leaving. Men ketyapman. Mana men bu yerdan ketyapman. I'm leaving from here. Endi go bo'lsa, yurib ketayotgan bo'lsam, yo'lda bo'lsam uje, men bozorga ketyapman. Uje yo'ldaman. O'rtoq qayerga ketyapsan? I'm going to the bazaar. Men bozorga ketyapman yoki I'm going home. Men uyga ketyapman. Ko'rdingizmi? Uyga ketyapman, uyga boryapman. Endi bu yerda bo'lsa, qayerdadir chiqib ketish, ketish, tashlab ketish deb ishlatiladi. Qaytaring. Leave yoki go. Shuni bilarmidingiz? Bilmasangiz bitta like qo'ying, yana shunga misol yozing. Ibrohim aka, ingliz tilida so'zlarni qanaqa yodlash kerak? Shu kurslarga boryapman, o'rganyapman yoki onlayn kursni sotib oldim boshqalardan, sizdan emas. Endi so'zlarni yodlamayapman. Deyotgan o'quvchilar eshitsin. Qarang, siz ingliz tilida o'zbek tiliga so'zlarni yodlaysizmi yoki o'zbek tilidan ingliz tiliga qarab turib yodlaysizmi? Misol uchun book kitob, car mashina, telefon phone. Yur walk gapir gaplash talk. Shunaqa yodlaysizmi, qanaqa yodlaysiz? Qaysi biri? Agar siz ingliz tilidan o'zbek tiliga qarab yodlayotgan bo'lsangiz, shu narsani tashlang. Unaqa qilmang boshqa, tavba qiling. Kommentariyada tavba qildim deb yozib qo'ying. O'zbek tilidan ingliz tiliga qarab turib so'z yodlang. Bizani miyamizda, xayolimizda o'zbek tilida o'ylaymiz, to'g'rimi o'zbek bo'lganimiz uchun? O'zbek bo'lganingizdan keyin nimaga siz inglizcha o'zbekcha qilib turib yodlayapsiz? O'zbekcha inglizcha qilib turib yodlang. Shunda xayolingizga o'zbekcha so'z kelganda gapirmoqchi bo'lib turib, o'sha inglizcha so'z chiqib keladi. Ingliz tilini grammatikasiz 0 dan gaplashgacha o'rgansa bo'ladimi? Qani kommentariyaga javobingizni yozing, sizga 2-3 sekund. Bo'ladimi yo'qmi? Ha yoki yo'q deng. Endi javob beraman. Ingliz tilini grammatikasiz o'rgansa bo'ladimi? Qarang, sizga bitta misol. Bor ket degani go, o'tgan zamonda went, yana bitta gone degani bor. Men ishga boraman demoqchi bo'lsangiz, I go to work this. Men kecha ishga bordim demoqchi bo'lsangiz, I went to work. Men prosta ishga bordim demoqchi bo'lsangiz, I have gone to work bo'ladi. Endi ishga boryapman, ketyapman demoqchi bo'lsangiz, I am going to work. Endi ertaga ishga boraman. I will go to work yesterday. Endi aytingchi, grammatikasiz ingliz tilida gapirsa bo'larmikan? Ibrohim ustoz, ingliz tilida shunaqa gapirmoqchiman. Grammatika shart emas menga. Faqat gaplashishni o'rgatsangiz bo'ldi. Deydiganlar uchun. Grammatikasiz ingliz tilini o'rgana olmaysiz. Birinchi ingliz tilini grammatikasini 5-6 oy o'rganasiz, uni ustiga gaplashishni qurasiz.
Agar siz birinchi gaplashishni o'rganaman, keyin grammatikani o'rganib olaman desangiz, bekor vaqtingiz ketadi. Mana sizni agar o'rgangan bo'lsangiz, necha oy yoki necha yil vaqtingiz ketdi? Kommentariyaga yozing. Yoki grammatikasi ingliz tilini o'rganganlar yozsin. Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Keyin qancha vaqt ketadi? Yoki necha yildan beri o'rganyapsiz? Inglizcha 100 ta, 200 ta, 300 ta so'z yodladim. Lekin hech qaysini ishlatishni bilmayman. Esimdan chiqib qolaveradi. Bilmayman nima qilishim kerak, ustoz? Ibrohim aka, bitta yo'lni ayting, deb ko'pchilik mendan so'rayapti. Qarang, sizga zo'r yo'lni aytaman. Siz so'z yodlayotganingizda inglizcha o'zbekcha qilib turyotdingizmi yoki o'zbekcha inglizchami? Bilaman, inglizcha o'zbekcha qilib turib yodlaysiz. Misol uchun car mashina, book kitob. Unaqa qilmang. Mana qilasiz. Bino building, shahar city. Birinchi o'zbekchani o'qiysiz, keyin inglizchani. 100 ta so'z yodlaysiz, 100 ta so'z yodlaganingizdan keyin bir hafta o'sha so'zlar bilan mashq qilasiz. Mashq qilsangiz miyangizda qotadi, sizga singiydi. Keyin o'sha so'zlarni o'zimni kelib turib tasarruf qilib bemalol ishlata olasiz. Buni qanaqa qilaman desangiz, onlayn kursimni oling. 0 dan 60% gacha bemalol 0 dan harflardan boshlab turib gaplashishgacha o'rgatiladi. Qanaqa bo'lishini istoriyamdan ko'rishingiz mumkin. O'sha yerda siz so'zlarni 1000 ta so'z yodlaysiz va ularni ishlatishni ham o'rganasiz. Agar qo'limda eng ko'p ishlatiladigan inglizcha so'zlarni ro'yxati bo'lganda qaniydi? Birinchi 100 ta so'zimni eng keraklilarini yodlab olardim. Keyingi 200 ta 300 talarini ketma-ketlikda ishlatilishiga qarab turib yodlardim. Yo'masam men shilla qurt, zontik yoki daraxt uchi degan so'zlarni o'rganganman. Qumursqa. Bu so'zlar menga kerak emas, u hayotda ishlatilmaydi, kam ishlatiladi ishlatilsa ham. Shuning uchun mana misol uchun razetka. Razetkani ham uncha ishlatmaymiz o'zbek tilida ham, to'g'rimi? Eng ko'p ishlatiladigan so'zlar bo'lganda vabshe mazaqlardim. Siz uchun biz ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan 1000 ta so'zni yig'ib turib ishlatiladimi yo'qmi? Hammasiga qarab turib bitta kitob qildi, lug'at qildi. Saytimga kirib bemalol olsangiz bo'ladi bugundan. Bugungina saytga qo'ydik. Hozirgina kirib o'shandan o'rganing so'zlarni. Yana eng zo'r joyi o'zbekcha inglizcha qilingan. So'zni o'zbek inglizcha qilib turib yodlaysiz, lug'atdan qidirib o'tirmaysiz bu qaysi so'z ekan deb turib. Tushundingizmi? Qani videoga plus qoldiring agar u sizga ham kerak bo'lsa. Biz tashab qo'yarmiz balkim. Ingliz tilini 0 dan harfdan 60% gacha o'rgatadigan onlayn kursimiz. Gapirtirib yuboradigan onlayn kursimizni skidkasi tugashiga 2-3 kun qoldi. Shuning uchun hozirroq istoriyamga kirib turib kursni olishga ulgurib qoling. O'shanda siz ingliz tilini 0 dan yaxshi o'rganasiz. Bilaman, boshqa joylarda o'rganib turib 0 dan o'rganib hech nimani tushunmayapsiz. Tushunishingiz uchun bo'lsa, sizga rostakasim ustoz kerak, eng zo'r ustoz kerak. O'sha eng ustozni darsi hozir mana istoriyaga kirsangiz, o'sha yerda narxlar bilan qanaqa bo'lishlari ko'rsatilgan, qo'yilgan. Kirib oling, ulgurib qoling.